Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Xudo xohlasa inshaalloh yangiliklar bo'lyapti. Sekin bitta obzorlar qilamiz, Ulug'bek. Maylida. Endi xudo xohlasa yangiliklar bor inshaalloh. Ko'rishaversin. Tank balonni o'sha pol kabinkali keldi. Hop. Tank balon. Shu katta balonligidan, tish kattadan. Ha. Bitir. Dastlabkasidan 1200 dollarga Andijon Namanganga boraveradi aka. Xudo xohlasa Hop, inshaalloh. dastlabkasi ichida. Ha, 70 lik akkumulyator, miya motor 1800 Qo'qon shahridan ko'rsatyapmiz. Hop. 40 ta archa Yangi bozordan shunday kirgandan keyin 1 kilometr o'ng qo'lda, Andijondan kirib kelganda ham bag'i Xolmat kabobdan o'tib keladi. Xolmat kabob svetofordan o'tib kelgandan keyin mana shu yerda har doimgidek o'zi ancha odam bilib qoldi inshaalloh. Hop, tezlik, masofa, miya motor. 50-60 kilometr yuradi. Hop. Bir oy garantiyasi bor Aha. akkumulyatorlariga. Nechta bo'lardi ichida? 6 ta akkumulyator 70 likdan 6 ta. 70 dan 6 ta. 6 ta. Telari ham zo'r. Xudo xohlasa inshaalloh hammasi joy-joyida. Endi obzorni qilib boryapmiz. Pol kabinka so'raganlarga pol kabinka ochiqlari bor. Ochiqlarni ko'rsataveramiz. Hop, narxini aytib qo'yamizmi? Narxi 1200 dollarga dastlabkasi bilan boradi. 1 tonnaligimidi? 1 tonnaligi. 1000 200 dollarga boradi. 1200 dollar vodiy bo'ylab yetib boradi. Ha, Samarqand, Andijon, nima Samarqand nimalarga bunaqangi narx bas. Ular kelishiladi. Kelishamiz ularga. Hop. Davom etaveramiz. Mana endi kabinalik hozirgi sezonga. Pechkalari bor hammasida. Xudo xohlasa kabinkalarni 1 tonnalik Hop, 70 lik akkumulyatordan 6 ta miya motor 1800. keling. Bu bo'lmasa. eski yupskasidan baquvvatidan. Aha. 2025 akkumulyatorlari. Yangi odam oladi, ruli chap tarafda, Aha. qulaylik funksiya, monitor narsasi hammasi bor bor. endi. Xudo xohlasa. Обшивка inshaalloh. bor, sidinalari, suyangichilari bor. Bor. O'zi tugadi, Pechkasi bor. tugadi. Ulug'bek 60 ta kelgandi, tugatdik. Skeletdan avval kuni ikkita olib chiqdik mana. Aha. Hali yolg'on bas. Hajmi qanchaligida? 1 tonna. 1 tonna. Deymiz. 500 kilo, 600 kilo ko'taradi. 1 tonna Olaveradi. ko'tarmaydi, 1 tonna degan. Tushunarli. Tezlik, masofa, 50-60 kilometr yuradi hammasi. hop, 1350 dollarga dastlabkasi bilan boradi. yetib boradi. Boradi. Shu yerda sana berishaveradimi? Sana berishaveradi. Hech qayerda qirilgan yo'q. Mana toza yangi turibdi. Aha. Hop, qatgacha ko'rsatsa shu narxda endi. Shekkacha xolos. Qancha edi? 1000 350 dollar. 1350 dollar. Mana shu Andijon ikkovi. Namanganga boraveradi dastlabkasi. Aha, hop, Endi mana bu kelgan yangilik. hop. Bunda zapaska balon domkrat ключi yo'q xolos. A70 Aha. xolos. Buni unda domkrat ключ, zapaska balon bor. Miya motor 1870 lik akkumulyatordan 6 ta. Hop. O'zingiz ko'ryapsiz, yangi toza mana Ulug'bek hamma narsamiz toza inshaalloh. Buni shishkalari уже oq ekan, a, уже. Ha, xohlasa. Foliklari bor, sidinalari kojinli, Kojinli tomi ham bor ekan. tomi ham bor. Balonlari 512. Mana 512. Oldi ham shunaqangi 512. Kattada endi bu. Ha, katta. Mana oldi basharasini ham ko'rsatib qo'ydik. Kelib yotishmasin sovuqni kunida. Hop, Dastlabki qilib chiqaveraman. Pulni uydan berib yuborishaveradi. Rossiyadan oladigan ukaxonlarim bor. Misol musofirda ishlab turgan bolalar ham bor. Otalariga yo uyga bir kerakli paytda olib berishadi. Bemalol chiqarib yuborilaveradi. Haligi bo'ldi. oldindan pul tashlab yuborish yo'q. Hop. Borgandan keyin pulini berishaveradi. Hop, narxini aytaylik bo'lmasam. Narxi 1450 dollarga dastlabkasi ichida boradi. Andijon, Namanganga Aha. bo'lsa boradi. Tezligi o'sha 50-60. 50-60 kilometr yuradi. Hamma narsasi bor ichidagi. Tushunarli. Ranglarini ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana Qaysi ranglari birlari? ham bor. Mokrisi bor, Hop, mokrisi bor ekan. mokrisi bor. Stannoyi bor, Hop. stannoyi bor. Balonlari ham katta aka mana. Aha. Balonlari ham katta. To'rtta faralik oldilari ham. Mana. Bu stannoyi xohlasa. O'sha uch xil rangda aka. Uch xil rangda mokri stannoy qora aka. Bo'ldi. Hop. Narxlari yana bir bor 1450 dollarga dastlabkasi ichida qilib jo'natib yuboramiz aka. yetib boradi. Bo'ldik. Narx o'sha tezligi o'sha standart. Ha, bir xil. Endi tushunmaganlarni telefon qilishsa aytib tushuntirib beraveramiz. Bo'ldi. 500 kiloligi eski Ruli yupskasidan shoxligidan. yangi yupska emas, eski yupska deb aytyapmiz. Hop. Mana o'zlari bilishadi. Yoshi katta odamlar rulligini minolmayapti 500 kiloliklar. Hop. Ham ruli tushib ketyapti deydi. Ko'pi o'sha yoshi katta amakimlarga Mana shunaqangisini eski yipskadan akkumulyatori 58 dan 6 ta, Hop. miya motori 1200, Aha. Hop. narxi 1200 dollarga boradi. 1200 dollarga yetib boradi dastavkasi ichida. Ichida shuni мокрый rangi ham bor. Hop. Mana agar shu обзор ingizda shu мокрый sini ham ko'rsatib qo'ysam bo'ladimi? Işte Qani? мокрый si ham bor mana. Hovoni. Ha, Mana bunisi. mana. Aha. 500 kilo deymizmi buni? Bu 500 kilo tiniq. 1200 dollarga boradi 6 ta akkumulyatorlik. Yetib boradi. Yetib boradi. Toza, tiniq, приятный. Akkumulyatorlari ham yangi 2025 aka. Bo'ldi. Xudo olgan odam Yema maza to'g'ri qiladi. qanaqa bo'ladi? Nechta akkumulyator bo'ladi ichida? 6 ta akkumulyator Oltitalik. 58 deydi. 1200 miya motor. Aha. Eski yipskasidan Shohligidan a? ko'ra yurganlar ko'p ha. Hali yosh katta otaxonlarga juda qulay, ixchamgina ro'zg'or bobda bu aka. Bo'ldi. Tiniq, покрышка lari ham o'sha original bo'ladi. U mana bunaqa покрышка lari ham yaxshi bo'ladi. Keyin diskalari ham, ichlari ham metallari ham qalin bo'ladi. Miya motorlari ham original bo'ladi. Hozirgilardan bas. Bo'ldi, tushunarli. Akkumulyatori lekin hozirgisini. Hop. Aka 500 Lo'yam. kilolik keldi, Ulug'bek Aha. 500 kilolik keldi. Oldi 70 tormizli. Mana shu yerga shunday olib kelasiz съёмка ni. Mana shu 500 kilolik yangi keldi. Bir 15 kun, 20 kun bo'ldi. Доставка si 950 dollarga o'sha Andijon, Namangonga, Farg'onaga qaytga desa, shu o'zimiz atroflarga 950 dollarga boradi. Akkumulyatori 6 talik. Aha. Qorasi bor, мокрый si bor, военный rangi bor, ko'ki bor. Мокрый si oldimda turibdi mana. Aka, yaxshi materiali baquvvat. Shu materialni firmasidan aka endi chetdan shaqa ulab Bu yuboramiz. narxni aytib qo'yaylik yana. 950 dollarga boradi aka. 950 dollarga yetib boradi. Shuni firmasi tozaroq. Yana man Aha. отдельно aytyapman. Bo'ldi, o'zi ko'rinib Olgan turibdi. odam baraka topadi. Shuni akasi turibdi bu yerda aka. Hop, qaysi biri? Mana akasi aka. Shu firmadan mana Aha. shuni firmasi. Loyanka. Noyan firmasidan. Bu aka xudo xohlasa bir 8 dona qoldi xolos. O'tgan safar o'sha YouTube'ga qo'yganimizda aka sotilib ketdi hammasi. Internetdan ketdi. Xudo xohlasa hammasi. Bu eng chempioni shu. Eng zo'ri 1 tonnalik. Narxi 1150 dollarga доставка si bilan boradi aka. Hop. Miya motor 1870 lik akkumulyatordan 6 ta. Задний мост i reduktorlar sinib ketmaydi. Aha. Miyasi kuyib qolmaydi aka. Bir oy garantiyasi bor akkumulyatorga yozib beramiz. Shtrix kodi, kuzov nomeri bor. Домкрат ключ i, запаска si bor aka. Hammasini joy-joyida qilib beramiz. Lekin bitta narsaga alohida urg'u beringda, Ulug'bek. Yaqinlashtirganingiz ham narsa toza yaltillab O'zi turibdimi? ko'rinib turibdi. Ana shunday bo'ladi aka. Hammasi toza aka, xudo xohlasa. Shuna pulini aytdik a? Aytdik. Xo'p. Aka, o'shani sherigi Mana bir shu. tonnaligi. Ha, bu ham shu Loyan firma, mana Loyan firmasi. Пол кабина. Пол кабинка 1200 dollarga boradi aka. Доставка si ichida aka. Akkumulyatorlari, miya motorlari zo'r. Ikkovi bir xil. Ikkovi bir xil aka. Kimga qanaqa rang yoqsa. Ha, bu yerdan ham bitta обзор qilib qo'yasiz aka mana. Aha. Ochiqdi, 500 Hop. kilolikni пол кабинка ligi aka. Aha. Пол кабинка oldi 7 tormozlik. 1050 dollarga доставка si ichida boradi. Aha. Мокрый rangi bor, qorasi bor, военный rangi bor. Bu ham xudo xohlasa shu zo'ridan. Uyda sanab berishaveradimi? Ha, pulni sanab berishaveradi. Nima endi muammomi? Odamlar xursand bo'lsa bo'ldi-da, maza qilib minsin, chiroyli narsa. Tezligi o'sha standart. Hammasi bir xil. Akkumulyatorlarga o'ylanmasin, akkumulyatori muammo bas. Agar biron nima bo'lsa almashtirib beryapmiz. Hech kimniki hech nima Bo'ldi. qilingan. Davom etaveramiz. O'sha 1 tonnalikda u 1150 dollar deganimiz o'shani ko'ki. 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 Mana shu ko'ki bo'ladi. Bu ham вообще chiroyli mana. Aha. Bitta setiga ustiga chiqib oling. Oldi ham zo'r, amazatillari ham. Zo'r. Olsin 6 tami 7 ta qoldi xolos, tugadi bunda. Davom etamiz. Davom etaveramiz. Tank balonimiz bor, Largo Motorsniki. Aha. 1100 dollarga boradi доставка si bilan. Bu ham yaxshi, xudo xohlasa inshaalloh. Ichida boradi. Ha, bu ham zo'r. Bo'ldi. Davom etamiz. Endi o'shani davomi bor. Hozir eshitni olaylik. Qarang, tank balonda o'sha qimmatimizni мокрый rangi ham bor. Hop. Мокрый rangi ham bor. Keyin mana uni u pol kabinkani 1 tonnalik yangi kelgan yuklarni aytyapman. Mana unisi ham chiqqan. 1100 ga boradi доставка si ichida. Военный цвет. Ha, военный цвет i bor. Keyin ho мокрый rangi bor. Bitta ko'rsatib qo'yaylik mana. Bu motorlarni просто ko'rsatganimiz sababi yangi keldi. Yangi motor. Mana yangi motor to'rt xil rangdaligi bor. 1100 dollarga boradi. Sal telefon qilsa tushirib beraman. Arzonroq qilib kelishtirib. Ulug'bek, bu ham zo'ridan. Hop. Bu ham Yetib oldi borishi bilan, ha? yetkazib ha, oldi yetkazib Materiali yaxshi, xudo xohlasa baraka Bo'ldi. topadi. Mana bu yerda materiallarimiz 1 tonnalik. 1 tonnalik 1000 dollardan boraveradi. 1000 dollardan. Qatgacha ko'rsatdi endi shu Mana shu narxlarni. ikkalasi 1000 Ikkovi. dollardan boraveradi, ha. Yonidan ko'rsatib ham o'tib ham ko'rib tursin. Hali mana bu yopib qo'yganimiz sababi chang tushmasligi uchun. Aha. Lekin bir toza tonnalik turadi. xullas. Ha, mana shunisi 1000 dollarga boraveradi. Shu yaqin atroflarga 1000 dollar. Aha. 1000 dollarga boraveradi. Bular 1000 dollardan. Bunisi ha, bunisi 1050 dollarga boraveradi доставка si bilan. Pro Max. Hali Pro'sidan. Aha. Bu ham qaymoq rang, narsa chiroyli-mi? Bo'ldi. 1050 dollarga boradi. Mana мокрый rangi bor aka. Ko'ring. Shuni мокрый simi? Shuni мокрый si, bu ham yonida bellamchalar bor. Bu ham chiroyli aka вообще. Tank balonimiz 1100 dollarga доставка si bilan bo'laveradi aka. Bunisi 1100 ga yetib Ha, boradi. ikki xili borda, 1150 ga boradigani bor, 1100 ga boradigani bor. Aha. Ikki xili bor. Hop. Hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Balonimiz yangi keldi. Yangilik, hop. Bunisi 850 ga boraveradi доставка si ichida. 850 dollar доставка si ichida. Boraveradi. Odam ham oladi, yuk ham oladi. Anvar akamda mavsumga qilib olaylik. Pol Mana kabinali. keling. Keling. Mana. Mana. Bu hali yoshi katta odamlarga zo'rda mana. Bunday bo'lsa- Qancha oladi yuk endi? Bu 300 kiloligi. 200 Olaveradi. kilo olaveradi. Mana. Hop, metan ochiladi. Metan chiqaveradi. Ha, ana. Kabinkasi ham bor. Kabinkasi Mana ham endi bor. pol kabina. O'ynayotgan ham motorchilik, yaxshisidan xudo xohlasa. Hop. Chiroyli. Narxi yana bir bor. 850 dollarga boradi aka. Pulni sanab berishaveradimi uyda? Pulni sanab berishaveradi. Keling aka. Keling, zo'r narsalar ko'rsataman aka, yangiliklarni. Xo'sh. Aka, bu ham yangi chiqdi. Bu ham yangi chiqdi. 850 dollarga boraveradi bu ham aka. Bu ham 850 dollar. Ha, bu oldi 70 tormizlik. Aha. Uni farqi borda, uni diskasi bilan bu diskasi. Uni pol kabinasi bor, buni jiddiy tormozi bor. 70 tormozi bor, diskasi mana bunaqangiligidan. Saka diskalik. Saka diskali. Shu har xil ranglardan bor. Bu ham 850 dollarga yetib oladi. Boradi aka. Hop, Aka, mana. ko'rsating. Mana bunisi 830 dollarga yetib boradi, 300 kilolik. Aha. 300 kilo 830 dollarga boradi. 830 ga yetib boradi. Boradi aka. 300 kiloligi aka. Bu haligi ko'rsatganlarimizni aka ko'ring, hammasidan bor. Har xil ranglardan aka. Xohlasalar bundan Ixcham ekan, haligi, ixchamgina. Ha, ixchamgina. Вообще zo'r. Ay, yoshi katta ota. Qancha deymiz buni? 800 30 dollarga boraveradi. 830 dollarga yetib boradi. Ha. Saka diskali, jidkiz tormozli. Tormozli, hammasi zo'r, xudo xohlasa. Maza qilib, yoshi katta otaxonlar minatda, mana xursand bo'lib. Tushunarli. Mana apam o'zimizni qadrdon, o'zimiz shu yerda ishchi apamiz har Har kuni kuni artishadi. bo'lmasa ham artib, toza qilib, mana shunaqa qilib turishadi. Mana yaltillab turadi Ulug'bek. Aha. Mana bu motoronimiz narxi 1150 dollarga boradi, oxiri chuqur. 1 tonnalik. 2000 miya motor, motori 1800. Bo'ldi, tushunarli. Xo'p, hurmatli obunachilar, murabbiylarimiz, motorollarimiz kimga qiziq bo'lsa, Abdulazizxon nomerini Mana, qo'yib qo'yaman, batafsil o'sha yerdan olaverasizlar Oxiri ma'lumotni. chuqurligini ham ko'rib qo'ying. Mana oxiri ham Borti balandidan, ha? Ha, borti bu balandidan. Bu ham Bo'ldi. yaxshisidan. Borti baland. Qora, chuquridan. мокрый. Mana мокрый si bor, qorasi bor, mana мокрый. Mana shular boradi. Olishaversin, maza qilib ishlatishsin, behijolat patronlarni ko'ngillari to'q bo'lsin, shular boradi aytgan narsalar. Xo'p. Davom etamiz. Ana endi Buni- tentligimiz. O'sha tentligini qilib qo'yganmiz. Minus 950 dollarga boradi. Bu o'sha haligi ichi nimaligi, Ana yonida turgani tentligi. Tentligi, ha, ana. Alohida ham sotiladimi tent? Alohida sotiladi, tenti bor. Bo'ldi. Tenti Ana. ham bor. Tenti ham qalin ekan lekin. Mana. Orqasi shu Bo'ldi. o'tiradiganni ham tentligini qilib qo'yganmiz, 950 dollarga qilib qo'ygan. Buni Qancha qancha qilib berding buni? 950 dollarlik доставка si bilan boradi tentligi. Bo'ldi. Davom etamiz. Bular arzondan ham olib qo'yaylik aka endi. Mayli, qoravoydi. Ikki qoravoydi. Qoravoy yomonda, bu eski pskasidan 2.20lik, 1,5 tonna deydi. 2.20 uzunidan, ha? 2.20 uzuni. Hop, Buni ichkari saqlayapmiz, ana chang-panglardan ham. hop. 2.20 aka, narxi 1500 dollarga boradi доставка si bilan. 1,5 ming dollar доставка si Eski ichida. pskasidan, ha, eski pskasidan baquvvat bu ham. Hozirgi motorlarni damini berib yuboradi bu. Ancha baquvvat bo'ladi. Tezlik, masofa standart o'sha. Har xil. Miya motor 1800, 2.20ligi uncha-munchasida yo'q. Akkumulyator nechta bo'ladi endi bunda kattada? 5ta 70likdan bo'ladi. 5ta 70likdan Shu bo'ladi. tushadi xolos bunga. Oltitali tushmaydi. Tushmaydi, bo'ldi. 5ta 70likdan. Lekin tezlik, masofa o'sha o'sha. Bir xil, ha, xudo xohlasa shunaqa bo'ladi. Hop. Sotuvda bor akkumulyatorlar. Bor, sotuvda bor. Bu hali sex mehlarga oladi, kattaroq deganda mana o'zi ko'rib turibsiz, o'zi oldida ham uzun вообще. Hop. 1500 ga boradi. Endi mana ularni 500 kiloliklarni aka narxi 950 dollarga boradi доставка si bilan. Bu boshqa tema. Bu ham alohida. Brendmi endi bu ham? Alohida. Alohida. Brend hammasi. Mana shunisi 950 ga boradi. Hop. Buni yetkazib olmizligi aka. Bu ham 950 ga boradi. Qaysi birini ko'ngillari ko'tarsa. Qaysi biri 900 dollarga borayotgani ham bor. Mana bu yerda 900 dollarga borayotgani ham bor. Mana faqat 500 kilo emas, 400 kiloligi 400 kiloligi. 900 dollarga boradi. Shunda farqi bor. Ha. Aka, mana stakanlarimiz Qani? 700 dollardan bo'laveradi доставка si bilan. Akkumulyatorlarni ham qo'yganimiz yo'q aka, mana. Akkumulyatorlar ham turibdi. Yangi. Заказ qilishsa qo'yib berib yuboramiz mana. Hammasi yetkazolmizligidan shu aytgan narsalar boradi. Shu chiqarib yuboramiz. Bular necha Shu pul qilib narsa- berdik bularni? 700 dollarga boradi доставка si ichida aka. 700 dollar доставка si ichida. Ha. Mana shu fonni hammasi. Hammasi 700 dollardan, Ha, ha? ko'ngillari yo'q. Hurmatli Buni obunachilar. boshqachalari ham bor endi. Buni ular yoqib olishi mumkin qaysidir. 700 dollarmi? Ha, 700 dollarga aka, buni ham garantiya qog'ozi bilan beriladi. Tushunarli. Boradi aka. Hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Abdulahson nomerini qo'yib qo'yaman. Batafsil kimga qanaqa ma'lumot kerak bo'lsa, hammasini tushuntirishadi. Video rasmlar esa Telegramdan tashlab bering. Ha, tashlab beraman. Tanishtiring. Mana unisi o'sha ochig'ida yopig'i aka. Xo'p, Ha, narxi 800 dollarga boradi. Tent pentlari bilan. Ha. 800 dollarga boradi. Endi kimdir yopinchig'ichi shunaqasidan qilib bering desa, qilib olib borib beramiz. Buni nimasi bor buni? Bu endi nima? Gaykali qotgan. Bu gaykali ba demak. Demak, buni tomi bor, ha? Shunaqami yo Tomi tent bilan yo'q. billami? Tent bilan billa просто. Tent, demak tent shunaqa. Ha, tent shunaqa. Bo'ldi, tushunarli. Buni ustida anaqangi temir emas, lekin suv o'tmaydigan nimaligi. Xo'p, endi Xo'p, endi o'sha qisqacha o'sha доставка larini tushuntiring. доставка To'lov ichida- usullarini tushuntiring. To'lov usuli, xo'p. Borgandan keyin ko'rib olib, tekshirib olib, pulni berib yuborishaveradi. Tushunarli. Aytgan narsalari boradi. Qo'qondan boradi. Ha, Qo'qondan boradi. Uydan sanam berishaveradi. Ha, Nima ko'rsa shu bo'ladi. shu boradi. Xo'p, video rasmlarni batafsil tashlab bering so'rashsa. Tashlab beramanda aka, xudo xohlasa. Tushunarli. Xo'p, mana shu bannerda eslab qolasa, hurmatli obunachilar, Largo Motors do'koni nomerlarini qo'yib qo'yaman. Qo'qon shahar, Xolmat kabob, mana bu chorrahanda yonida mana shu archalar bor. Mana shu archani ro'parasida Largo Motors. Bitta endi bir narsa deb qo'yay sizga. Mayli, bir ayting. Siz haqqingizga ham haq duo qilsin. Siz orqali Rahmat. Rizqni Alloh bergani yo'q, hammamizga Allohni o'zi beryapti rizqni. Faqat siz ham xalqimiz duo qilishsin. Bu sababchi. Siz ham sababchisiz xolos. Albatta. Biz ham sababchi bo'lib shularni nima qilyapmiz inshaalloh hammaga xursandchilik bir oilasiga bir markabli bo'lsa Tushunarli. yaxshi. Hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq qilib olasizlar. Bannerda eslab qolasizlar. Largo Motors yangi bozordan kelganda katta yo'lning bo'yida joylashgan Largo Motors Abdulazizxonga uchraverasizlar. Hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq Uni qilaverasizlar. qo'l kabinkalarni ham zo'ri olib qolishsin, Aha. maza qiladi xudo xohlasa. Obunachilarimizga imkon qadar o'tib bering. Beraman. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, Xursand qo'ng'iroq bo'ladilar. qilaverasizlar. Вообще xursand bo'ladilar.